Assalomu alaykum. Mana ro'parasi bir haftadan so'ng NTT oilaviy kanalida siz bilan yondiradi, kuldiradi loyihasi. Inson kulguvga moyil. Kulgu esa g'ayrioddiy voqealar evaziga barpo etiladi. Mutaxassislarning fikriga qaraganda inson umrining atigi 25-30%ini kulguvga sarf etar ekan xolos. Bu juda ham kichik ko'rsatkich. Bordi-yu siz ushbu darajani 52-60% ko'tarmoqchi bo'lsangiz, bizni ko'rsatuvni kuzatishda davom eting. Ayni paytda esa siz uchun dasturimiz ketma-ketligi taqdim etiladi. Taksi uz bo'limi davom etadi. Shahrimiz ko'chalarida Afruz guruhi. Quvnoq aktyorlardan quvnoq hangomalar. Yoshlarning sevimli guruhi Ummon zanjirband etildi. Siz yaxshi bilasiz, bizning taksi uz bo'limimizda qahramonlarimiz siz tomon sara tanqidlarni taqdim etishga harakat qiladi. Bugungi dasturimizda Afruz guruhi mana shunday tanqidlarni siz tomon tayyorlab qo'ygan. Birgalikda ko'ramiz. Taksi uzda Afruz guruhi mehmon. Yuragimdagi bu go'zal tuyg'u bilmay sen tomon talpinadi. Qalbimdagi barcha sirli hislarga davo bormi aytgin xasta dillarga. Qalbimdagi sirli hislarga davo bormi xasta dillarga. Bilaman bu hayot, bilaman bu sevgi, bu tadim qiynaydi meni. Bilaman bu hayot, bilaman bu sevgi, bu tadim qiynaydi meni. O'tmishdagi barcha ko'ngil sirlari unutganman o'tganda yoshlik. Ammo seni tomsam yuragim, xato bo'ldi jonim seni sevganim. Ammo seni tanho qo'msar yuragim, xato bo'ldi jonim seni sevganim. Bilaman Thank you.
Hayot turfaxil voqealar bilan lim-molim to'la. Ushbu voqealarning qaysidir biriga siz diqqat bilan nazar tashlasangiz, uning kulgili qirralari ochiladi. Ayni paytdagi siz tomon hadya etmoqchi bo'lgan voqeamizga unchalik e'tibor bermasangiz ham sizni kulgi bilan siylashi tabiiy. Shunday ekan, bizda quvnoq aktyorlardan quvnoq hangomalar siz uchun. Yeah.
Bizning dasturimiz yondiradi, kuldiradi. Ba'zan dasturimiz nomini yana bir so'z bilan boyitishimiz mumkin. Yondiradi, kuldiradi, yig'latadi. Albatta, bizda yig'laydiganlar ham uchrab turadi. Yig'laganda ham yulduzlar yig'laydi. Shunday ekan, bugungi dasturimizdan o'rin olgan zanjirband etilgan Ummon deya nomlangan ajoyib voqeani siz tomon hadya etishimiz mumkin. Ayni paytda esa Ummon guruhining holatidan bahramand bo'lamiz. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Ummon guruhining rasmiy ma'muri Islom va shu bilan birgalikda Ummon guruhining solisti Shohrux bilan bizning rejissorimiz ushbu voqeani tasvirga olishdan bir kun oldin voqealar ketma-ketligini kelishgan holda rejalashtirib olgan. Kelishuvda esa Ummon guruhini bo'linayotganligi haqidagi yolg'on ma'lumot bahona Ummon guruhini qiyin vaziyatga solish mo'ljallashtirilgan ekanligini aytib o'tishdi. Xo'sh, Ummon guruhi ushbu voqeadan qay darajada chiqib keta oladi? Ko'ramiz. Ey,
mehmon guruhi kutyapti, lekin oradan 10 daqiqa o'tdi. Oradan 20 daqiqa o'tdi. Endi ko'p gapiraman endi. Osh pishirib qo'ydim stol oling. Ushbu voqealar ko'rsatuv uchun maxsus uyushtirilganligini bilgan Ummon guruhining solistlari hayratda lol qoldi va shu bilan birgalikda Shohrux va Jasur o'rtasidagi nizoni kelib chiqishiga ham sabab bo'ldi. Bu ikki ijodkorni murosaga keltirguncha ko'rsatuv ijodkorlari anchagina ter to'kdi. Ko'rsatuvimiz bosh qomisi Yasovli deysizlar, sizlarga sovg'amiz. Ye, gapir, qo'y.
asabiylashib ketdim. Zohidda ham o'zi mazasi yo'q edi. Shu sababli mana intervyu bera olmayapti. Ko'rsatuv zo'r lekin. Hech qachon diydor ko'rishmaymiz. Kutishdan charchadim, suratiga qarab ko'zlarim charchadi. Visolini tilab qaytarmikan yoki yo'q. Sen uni ko'rasan, men esa uni yo'q. Menimcha u qaytmaydi endi hech qachon. Lekin umidim negadir so'ngani yo'q. Demak, siz tomosha qilgan dastur Yondiradi, kuldiradi loyihasi va ayni paytda men mana shu yerda siz bilan xayrlashaman. Yanagi dasturimiz orqali ko'rishguncha omon bo'ling.